alhamdulillah halilah rasulillah erkak kishiga uzuk taqishlik joizligini payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarida sobit bo'lgan uzuk taqish uzu masalasi o'zi aslida rasululloh alayhialotu vassalomning muhrlari uchun uzuk yasalgan u zoti bobarakot atrofdagi podshohlarga xat yozib ularga xatni yozib elchilar orqali yubora boshlaganlarida ba'zi podshohlarning o'sha davrdagi odatida rasuli akram sollallohu alayhi vasallamning xatlarini tagida muhri bo'lmagani uchun e'tiborga olmaganliklari bo'lgan ya'ni u davrning odatida har qanday xatni maktubni tagida muhri bo'lsa o'sha muhri bor maktub e'tiborli maktub hisoblangan payg'ambar alayhisalotu vassalomga sahobiy ikromlar shu narsani tavsiya qilganda u zot alayhissalomga keyin uh, kumushdan bir uzuk yasalib va uning ustiga tepa qismiga muhammadun rasululloh deb yozilgan va u zotning o'sha uzuklariga aylangan va uzuklaridagi muhr bilan qachon maktub bitilsa maktubning tagiga o'sha muhrni payg'ambar alayhissalomning barmoqlaridagi uzuklari bilan bosilgan demak bu sunnatda bor anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda e, nabiy sollallohu alayhi vasallam uzuk tutganlari va uni ustiga muhammad rasululloh deb yozdirib olganlari naqsh qildirganlari men kumushdan uzuk tutdim va unga muhammad rasululloh deb naqsh qildim biror kishi uning naqshiga o'xshash naqsh qilmasin deganlari haqidagi ma'nodagi rivoyatlar bor demak e, mana shu hadisdan erkaklarga kichikroq shakldagi kumushdan uzuk taqishlari mumkin bo'ladi e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsa bor bu o'rinda erkaklarga kumushdan bo'lgan kichik shakldagi uzuk taqish joiz bo'ladi ammo katta shaklda yoki er, kumushdan boshqa tilla kabi narsalardan taqishligi mutlaqo joiz emas ayniqsa tilla erkaklarga payg'ambar alayhi hadislari bilan bu ummatning erkaklariga harom qilingan juda judayam ehtiyot bo'lish kerak buni tilla taqmasligi erkaklar uchun bu ularning vazifasi ularning payg'ambar alayhisalot vassalom hadislarida man qilgan ular uchun erkaklar uchun man qilingan amal hisoblanadi alam allohutallambisvo